Assalomu alaykum. Efirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining haftalik dajesti. Ortda qolgan hafta davomida sodir bo'lgan muhim xabar va yangiliklar bilan yaqin vaqt oralig'ida sizlarni tanishtirib o'tamiz. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, probatsiya boshqarmasi va uning joylardagi bo'linmalari xodimlari uchun o'quv seminari tashkil etildi. Seminarga taklif etilgan probatsiya xizmati bilan bevosita hamkorlikda ish tashkil qiluvchi mutasaddi hamkor tashkilot mas'ullari tomonidan probatsiya hisobida turgan nazorat ostidagi shaxslarni ijtimoiy hayotga moslashtirish bo'yicha hamkorlikda olib borilishi kerak bo'lgan vazifalar, ya'ni ularni bandligini ta'minlash, ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lganlarni maxsus daftarlar, xususan ayollar va yoshlar daftarlariga kiritish orqali ijtimoiy og'ir ahvoldan chiqarish, davlat xizmatlaridan foydalanishda probatsiya nazorati ostida turgan shaxslarga berilayotgan imtiyozlar, yoshlarni tadbirkorlikka yo'naltirish bo'yicha amalga oshirilishi kerak bo'lgan masalalar bo'yicha keng ko'lamda fikr almashinuvi va yuzaga kelgan savollar yuzasidan joylardagi probatsiya bo'linmalari xodimlariga atroflicha tushuntirishlar berib o'tildi. 22 yil sarsonlikda urush va janglarda kechgan umr, xazon bo'lgan hayot, turmush o'rtog'i tomonidan aldab olib ketilib, vatan qadrini notinch yurtlarda his qilgan ayol endilikda umrini tinchlik, omonlikda o'tkazishni istaydi. Meni hech kim qutqara olmaydi deya o'ylagan ayol yurtimizda ayollarning o'rni, qadri borligini anglaganini aytadi. Ayol nafis xilqat, u cheksiz mehr muhabbatga munosib. Ayolni qadrlash bu onalarga ko'rsatilgan ehtirom ham demakdir. Shu ma'noda ayollar doimo e'tiboru e'zozda. Ayol qadri jinoyatchilikni oldini olishga qaratilgan tadbir o'z atrofiga turmushdan qiynalgan, zo'ravonlikka uchragan, jinoyat ko'chasiga qadam qo'ygan ayollarni birlashtirdi. Ularning og'irini yengil qilish, huquq va manfaatlarini himoya qilish, bandligini ta'minlash maqsadida mutaxassislar ham bir yerga jamlandi. Barcha harakatlar ularga ko'mak berishga qaratildi. Andijon viloyati hududida 2023 yilning 12 oy mobaynida ayollar tomonidan 1166 ta jinoyat sodir etilgan. Mazkur jinoyatlar 1086 nafar ayollar tomonidan sodir etilganligi qayd etilgan. Mas'ullar kasb o'rganish istagidagi xotin-qizlarga kasb sirlarini o'rgatish, ish bilan band etish, buning uchun bo'sh ish o'rinlari, mehnat yarmarkasini tashkil etish, obro'li, hurmatga sazovor ayollarni jamoatchi murabbiy etib, jinoyat sodir etgan ayollarga biriktirish, mana shunday ayollarga psixologik, ijtimoiy, huquqiy yordam ko'rsatish, shuningdek ularning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish masalalari ko'rib chiqildi. Mas'ullar o'zlariga bu borada topshiriqlarni belgilab oldi. Takliflar tez orada ijroga qaratilishi ko'zda tutildi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining alohida farmoyishiga asosan 20-fevraldan 20-martga qadar viloyat ichki ishlar organlari shaxsiy tarkibi o'rtasida temir intizom va halollik muvaffaqiyat kaliti shiori ostida xizmat intizomi va qonuniylikni mustahkamlashga qaratilgan tadbirlar amalga oshirilishi belgilandi. Uning doirasida xodimlar o'rtasida yuqori kasbiy tayyorgarlik, ma'nan yetuklik, kasbiga halollik, vatanparvarlik, mardu maydonlik sifatlarini targ'ib etuvchi, ona vatan taqdiriga bo'lgan mas'uliyat hissini yanada oshiruvchi, g'oyaviy turli axborot xurujlariga qarshi mafkuraviy immunitet ni kuchaytiruvchi fuqarolik burchi va konstitutsiyaviy majburiyatlarni sadoqat va fidoyilik bilan vijdonan bajarishni targ'ib etuvchi intizom oyligini o'tkazish belgilandi. Ushbu tadbirlar doirasida boshqarma, bo'lim, sohaviy xizmat, Andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi hamda shahar tuman ichki ishlar bo'limlarida ma'naviy, ma'rifiy hamda tarbiyaviy profilaktik uchrashuvlar tashkillashtiriladi. Intizom oyligini samarali o'tkazish bo'yicha barcha mas'ullarga manzilli chora tadbirlarni ishlab chiqishi, barcha xizmatlar shaxsiy tarkibi o'rtasida xizmat intizomi qonuniylikka qat'iy rioya qilinishini mustahkamlashga qaratilgan vazifalar yuklatilgan. Mazkur intizom oyligida barcha ichki ishlar organlari xodimlari faol ishtirok etishga chaqiriladi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Andijon akademik litseyida joriy yilning 15-17 fevral kunlari Toshkent shahrida bo'lib o'tgan jangovar tayyorgarlik bo'yicha ko'rgazmali chiqishlar ko'rik tanlovi g'oliblarini tantanali kutib olish marosimi bo'lib o'tdi. Tadbirda akademik litsey direktori va o'qituvchilari, Andijon viloyatida faoliyat yuritayotgan harbiy orkestr jamoasi, g'olib o'quvchilarning ota-onalari hamda litsey o'quvchilari ishtirok etdilar. So'z olganlar tomonidan erishilgan yutuq ortida ustoz murabbiylarning mashaqqatli mehnati yotganligi hamda o'quvchilar ham ko'rik tanlov davomida bor vujudi bilan harakat qilishib, g'alabaga bo'lgan ishonchini namoyon qilganliklari e'tirof etildi. Tadbir davomida g'olib o'quvchilarning ota-onalari ham so'z olishib, farzandlarining erishgan natijalari bilan samimiy qutladilar.
Shuningdek, ota-onalar, akademik litsey direktori hamda bu joyda ta'lim berayotgan ustozlarga farzandlarining muvaffaqiyati uchun o'z minnatdorchiliklarini bildirdilar. Bir guruh san'atkorlar tomonidan ijro etilgan shovqin qo'shiqlar tadbirni yanada ko'tarinki ruhda o'tishiga hissa qo'shdi. Bir so'z bilan aytganda, tadbir ko'tarinki ruhda bo'lib o'tdi. Biz ham Ichki ishlar vazirligi Andijon akademik litsey o'quvchilarining kelgusi ishlarida omad va zafarlar tilab qolamiz. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i tomonidan tasdiqlangan reja dasturiga asosan ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash xizmati yo'nalishida faoliyat olib borayotgan sohaviy xizmatlar va barcha shahar tuman ichki ishlar organlarining ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosarlari hamda kadrlar bilan ta'minlash guruhi katta inspektorlarining kasbiy bilim va ko'nikmalarini oshirish maqsadida o'quv mashg'ulotlari tashkil etilmoqda. Joriy yilning 21 fevral kuni o'tkazilgan navbatdagi o'quv mashg'ulotlari ham ichki ishlar vazirligi ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash yo'nalishidagi me'yoriy hujjatlari to'g'risida xodimlarga batafsil tushunchalar berildi. Xususan ichki ishlar organlarida patrul tekshiruv guruhlari faoliyatini tashkil etish, yosh xodimlar bilan ishlash tizimini takomillashtirish, xizmat, jangovar jismoniy va axloqiy psixologik tayyorgarligini oshirish hamda xodimlarni ijtimoiy himoya qilish faoliyatini yanada takomillashtirish to'g'risidagi ichki ishlar vazirining tegishli buyruqlarining mazmun mohiyati atroflicha yetkazildi. Xodimlarning bilim saviyasi oshirishga qaratilgan o'quv mashg'ulotlari davom etmoqda. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 27-sentyabrdagi keksa avlod vakillarining jamiyatdagi o'rni va ijtimoiy faolligini yanada oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan keksa avlod vakillarini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, jamiyatda ularning o'rnini yanada oshirish maqsadida joriy yilning 21 fevral kuni Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov ishtirokida ichki ishlar organlarida uzoq yillar mehnat qilib, hozirda faqat yashini surayotgan faxriy xodimlar bilan uchrashuv tashkil etildi. O'zaro ishonch va samimiylik asosida bo'lib o'tgan uchrashuvda faxriylarning sohada ustoz-shogird an'analarini yanada rivojlantirish borasidagi taklif va fikr-mulohazalari eshitildi. Shuningdek, tadbir davomida faxriylar tibbiy davolanish, moddiy yordam ko'rsatish hamda boshqa bir qator masalalar bo'yicha ham o'zlarini qiziqtirgan savollariga mas'ul xodimlardan javoblar oldilar. Tadbir davomida ichki ishlar organlari tizimida yosh xodimlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularga kasb sirlarini o'rgatish borasida munosib hissasini qo'shib kelayotgan bir guruh faxriy xodimlar tashakkurnoma hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Uchrashuv yakunida Andijon viloyatining joylardagi hududiy faxriylar kengashi raislari hamda bo'lim boshliqlarining ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosarlariga boshqarma boshlig'i o'rinbosari tomonidan hududlarda xizmat olib borayotgan profilaktika inspektorlarining har biriga boy hayotiy tajribaga ega bo'lgan faxriylarni biriktirish hamda kunlik xizmat faoliyatida ularning imkoniyatlaridan samarali foydalanish bo'yicha maqsadli rejalar belgilab olindi. Andijon viloyati ichki ishlar organlarida faxriylarga e'tibor hamda g'amxo'rlikni kuchaytirish, ularni sog'lomlashtirish ishlarini samarali tashkil etish va bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish, ijtimoiy hayotdagi faollikni oshirish hamda har tomonlama qo'llab-quvvatlash borasidagi tadbirlar davom ettirilmoqda. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan yoshlar o'rtasida sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyat va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish, vatanparvarlik ruhida tarbiyalash hamda ularni qiynab kelayotgan muammolarni hal etishda yaqindan ko'maklashish maqsadida bir qator profilaktik tadbirlar amalga oshirilmoqda. Xususan joriy yilning 22 fevral kuni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi tashabbusi bilan Izboskan tumanining 3 sektorida otaliq qolingan yoshlar bilan huquqiy targ'ibot tadbirlari o'tkazildi. Izboskan tumani 1-chi son kasb hunar maktabida giyohvandlik asr vabosi mavzusida yoshlar bilan tashkil etilgan davra suhbatida giyohvandlik balosining insoniyatga keltirayotgan jismoniy va ma'naviy zararlari hamda ushbu illat ta'siriga tushgan ayrim yoshlarning achchiq qismatlari hayotiy misollar yordamida aytib o'tildi.
Shuningdek, bugungi kun yoshlarga yaratilayotgan imkoniyatlardan to'g'ri foydalangan holda chuqur bilim va kasb hunarlarga ega bo'lishlari, ijtimoiy tarmoqlar orqali targ'ib etilayotgan turli yot g'oyalar ta'siriga tushib qolmasliklari bo'yicha ham atroflicha tushunchalar berildi. Bundan tashqari, iz bosgan tumani Guzar mahalla fuqarolari yig'inida joylashgan ixtisoslashtirilgan san'at maktab-internatida 3-chi sektor rahbari tomonidan tashkil etilgan "Men nechun sevaman O'zbekistonni" shiori ostida rasmlar tanlovi o'tkazildi. Ushbu tanlovda iqtidorli o'quvchilar o'zlarining ona vatanga muhabbat tuyg'ularini aks ettiruvchi san'at asarlarini namoyish qilib, kelgan mehmonlarga har bir asarning mazmun mohiyatini tushuntirib berdilar. Ichki ishlar organlari xodimlari ham o'quvchilarni qiynab kelayotgan muammolar va takliflari bilan yaqindan o'rtoqlashdilar. Shu bilan birga yoshlar bilan manzilli ishlash va ularning muammolarini o'rganish bo'yicha 3-chi sektor hududida joylashgan To'rtko'l mahallasining huquq-tartibot maskanida xizmat olib boruvchi profilaktika inspektorlari tomonidan manzilli ishlar tashkil etilmoqda. Xonadonma xonadon yurish orqali yoshlarning anketa so'rovnomalari to'ldirilib, ularning har biri bilan suhbatlashish orqali aniqlangan muammolarni hal qilish bo'yicha sektor rahbari va tegishli tashkilotlarga taqdim qilinmoqda. Hozirda bu kabi profilaktik tadbirlar viloyatimizning barcha shahar tumanlarida davom ettirilmoqda. Joriy yil yanvar oyida Andijon viloyatining barcha shahar va tuman hududlarida aholi murojaatlarini o'rganish, aholi bandligini ta'minlash, xususan probatsiya idoralari nazoratidagi shaxslar bilan uchrashib, ularning muammolarini hal etishda yaqindan yordam bergan respublika ishchi guruhi tashabbusi bilan Qo'rg'ontepa va Jaloquduq tumanlaridagi probatsiya guruhi nazoratida turgan 60 nafar shaxslar Jaloquduq tumanidagi O'zbekiston-Rossiya qo'shma korxonasiga ishga joylashtirilib, yana bir xayrli ish amalga oshirildi. Bu kabi tadbirlar probatsiya hisobida turgan yoshlarni bandligini ta'minlash, ularni kasb hunarga o'rgatish va muammolarni hal etish bilan birga ijtimoiy hayotga moslashtirilishi bilan ham ahamiyatlidir. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tashabbusi bilan Andijon shahridagi 4-chi sonli kasb hunar maktabi 11-chi sinf o'quvchilarining vatanparvarlik ruhiyatini oshirish maqsadida tadbir tashkil etildi. Ichki ishlar organlari ham elparvar, o'zini vatan taqdiriga daxldor sanaydigan avlodni maydonga keltirish harakatida faollik namunasini ko'rsatmoqda. Chunki jinoyat yoki huquqbuzarlikdan tiyiladigan shaxsni tarbiyat qilish avvalo yurtsevar avlodni kamolga yetkazish yozish bilan bog'liq tajriba. Maktab o'quvchilari ishtirokidagi profilaktik suhbatlar ayni shu maqsadlarga yo'naltirilgani bilan e'tiborli. Vatanparvar odamda o'z-o'zidan halollik mustahkam, vijdon butun bo'ladi va bunday avlod salmog'i qancha ortsa, ertaga ular tergov stoliga yetaklaydigan ishga qo'l urishdan tiyiladi. Andijon viloyati tarixi va madaniyati davlat muzeyida davom etgan tadbir esa vatanga sadoqat, el-yurt xizmatiga kamarbasta bo'lish xislatlarini oshiruvchi manbalar, asorati bilan tanishish imkoniyatini berdi. Muzeydan o'rin olgan Farg'ona vodiysi davlatchiligining shakllanish va taraqqiyot tarixini gavdalantiruvchi eksponatlar tadbir ta'sirchanligini oshirdi. Qadimda mavjud bo'lgan arxeologik manzilgohlardan Dalvarzintepa, Elatan, Shortepa, G'ayrattepa, Chordona va Mingtepa kabi yodgorliklardan topilgan ajdodlarimizning yurtsevarlik, bunyodkorlik, yaratuvchilik harakatlaridan so'zlovchi ekspozitsiyalar yoshlarda katta qiziqish uyg'otdi. Tadbir tashkilotchilari o'quvchilarni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasining Shon Sharaf muzeyiga ham olib borishdi. O'quvchilar muzeyida O'rta Osiyo, xususan Andijonning qadimgi davlatchilik xavfsizligidan tortib bugungi kungacha bosib o'tgan yo'li, hududiy xavfsizlik, xalq osoyishtaligi borasida xizmat qilgan fidoilar, o'tgan har bir davrning voqea hodisalarini o'zida mujassam etgan ko'rgazmalar bilan yaqindan tanishdilar. Uchrashuv davomida yoshlarning ichki ishlar sohasida xizmat qilayotgan akalariga havasi ortdi. E'tiborlisi taassurotlardan ayni shu sohaning xizmatchisi bo'lishni maqsad qilib qaytganlar ko'p bo'ldi. Ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash, kasbiy faolligini oshirish, ijodiy va intellektual salohiyatini namoyon etish orqali vatan va xalq manfaatlari yo'lida xizmat qiladigan professional xodimlar sifatida tarbiyalash maqsadida Ichki ishlar vazirligining tegishli buyrug'iga asosan Andijon viloyati ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan xotin-qizlar o'rtasida fidoyi ayol xodima ko'rik-tanlovining hududiy saralash bosqichi tashkil etildi. Tanlov jarayonida soha malikalari yugurish, jangovar qurolni qismlarga ajratish va yig'ish, o'q otish kabi bir qator yo'nalishlari bo'yicha bahs olib bordilar. Bundan tashqari ulardan test sinovlari ham olindi. Saralash bosqichi yakunida yuqori natija ko'rsatib, g'oliblikka erishgan ayollar boshqarma rahbariyati tomonidan munosib taqdirlandilar.
Joriy yilning 24-fevral kuni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi uchun navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsi bo'lib o'tdi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov ishtirokida o'tkazilgan ma'rifat soatida dastlab "Yangi O'zbekiston inson sha'ni va qadr-qimmati ustuvor mamlakat" mavzusida Andijon davlat universiteti Qorolik jamiyati nazariyasi va amaliyoti kafedrasi katta o'qituvchisi Habibulloh Husanovning ma'ruzasi tinglandi. Unda bugungi kunda yurtimizda tom ma'noda insonparvar siyosat amalga oshirilayotganligi, yurtboshimiz tashabbusi bilan ijtimoiy, siyosiy, iqtisodiy va madaniy sohalarda olib borilayotgan keng qamrovli islohotlar inson dardu tashvishlarini yengillatish, uning farovon hayot kechirishiga qaratilganligi, xalq davlat idoralariga emas, davlat idoralari xalqqa xizmat qilishi kerak degan xalqchil g'oya qaror topib, bu tobora mustahkamlanib borayotganligi to'g'risida aniq misollar shaxsiy tarkib e'tiboriga atroflicha yetkazildi. Shuningdek, joriy yilning 20-fevral kunidan 20-mart kuniga qadar Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining alohida farmoyishiga asosan viloyat ichki ishlar organlari shaxsiy tarkibi o'rtasida temir intizom va halollik muvaffaqiyat kaliti shiori ostida o'tkazilayotgan intizom oyligi doirasida barcha mustaqil boshqarma, bo'lim, sohaviy xizmat, Andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi hamda shahar tuman ichki ishlar bo'limlarida tashkil etilayotgan ma'naviy ma'rifiy tadbirlarning son va sifat jihatlari atroflicha muhokama qilindi. Barcha mas'ul rahbarlarga intizom oyligi doirasida o'tkaziladigan tadbirlarni yanada jadallashtirish, ularning ta'sirchanligini oshirish bo'yicha topshiriqlar berildi. Bundan tashqari ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash va ularning kasbiy faolligini yanada oshirish maqsadida o'tkazilgan fidoi ayol xodima ko'rik-tanlovining viloyat bosqichida faol ishtirok etgan va faxrli o'rinni qo'lga kiritgan bir guruh xodimalar munosib taqdirlandilar. Shu bilan birga boshqarma boshlig'ining o'rinbosari tomonidan shaxsiy tarkib o'rtasida xizmat intizomi va qonuniylikka qat'iy amal qilish, mas'ul rahbarlarning qo'l ostidagi xodimlarni qiynayotgan muammolarni xonadonbay tarzda o'rganishlari va ularga yechim topishga qaratilgan takliflarni taqdim etishlari bo'yicha ham topshiriq va ko'rsatmalar berildi. Ma'naviyat va ma'rifat darsi so'ngida O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tomonidan tayyorlangan tahlilnoma ko'rsatuvi namoyish etilib, xodimlar o'tgan hafta davomida mamlakatimizda ro'y bergan eng muhim voqea va yangiliklar bilan yaqindan tanishdilar. Bugungi mafkuraviy qarashlar avj olgan zamonda ma'naviyat va ma'rifat ishlarini jonlantirish, yoshlarni turli yod g'oyalar ta'siridan himoya qilish muhim ahamiyat kasb etadi. Hurmatli ota-onalar, farzandingizni ijtimoiy tarmoqlar ta'siri ostida shakllanayotgan diniy qarashlariga e'tiborli bo'ling. Ularni yod g'oyalar ta'siriga tushib qolishiga yo'l qo'ymang. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasining ma'muriy hamda jinoyat kodekslariga muvofiq diniy mazmundagi materiallarni qonunga xilof ravishda tayyorlash, saqlash, olib kirish yoki tarqatish, shuningdek ekstremistik yoki boshqa taqiqlangan tashkilotlar tuzish, ularga rahbarlik qilish, ularda ishtirok etish javobgarlikka sabab bo'ladi. Aziz yoshlar, doimo ogoh bo'ling. Yod g'oyalar ta'siriga tushib qolmang. Ma'lumotlarga ko'ra, har yili dunyoda yo'l-transport hodisalari oqibatida 1 million 200 mingdan ziyod odam halok bo'ladi. Bu esa har 24 soniyada bir kishi bu yorug' dunyoni tark etadi degani. Yana millionlab odamlar jabrlanadi. Eng achinarlisi, transport hodisalari oqibatida bolalar va yoshlar ham qurbon bo'lmoqda. Yurtimizda yo'l-transport hodisalari sodir etilishi oqibatida esa har yili 2 mingdan ortiq insonlar bevaqt halok bo'lmoqda. 10 ming nafarga yaqin insonlar esa turli tan jarohatlari oladi. Ularning anchagina qismi esa voyaga yetmagan yoshlardan iboratligi achinarlidir. Avtohalokatlar qasddan sodir etilmaydi. Aksincha, bunga haydovchilar va piyodalarning ehtiyotsizligi sabab bo'ladi. Shunday ekan, barcha haydovchilardan transport vositasini boshqarish vaqtida ehtiyot choralarini qo'llagan holda harakatlanishlarini, piyodalarning esa yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishlarini so'rab qolamiz. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Ichki ishlar boshqarmasi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy veb-saytimiz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Unutmang, tinchlik va osoyishtalikni saqlashga barchamiz birdek mas'ulmiz. Salomat bo'ling.